Assalamu alaikum, aziz kanalım kuzatuvchilari. Bugün mana 15-inchi katalogimizdan bo'lgan zakazlarimizni qabul qilib oldik va biz hozir bu videoda aynan 5-inchi katalogimizda bo'lgan zakazlarimiz bilan tanishamiz. Videoga oladigan joyim band bo'lgani uchun shunday hozir ishdan keldim. Shunday olyapman. Böyle bana nakladnoyum, Muhammed Canan Zannigör. O zaman namımdaki ikinci şarkı zakasım. Böyle hazır ikinci şarkı soğan bilen bir gelikte. Haberiler var. Kaytetten az o bugün ben. Ve hazır 5. katalogda min kütgen mahsulatlar. Nema dedi? Bu magalligi uchun mahsulatlar narxi ozgina qimmat bo'lgani uchun katalogimiz qimmat chiqqani uchun zakaz urmadım, lekin katalog so'ngida baribir shakdan tushmaslik uchun zakaz urishim kerak edi. Va endi tavakkaliga urildi. Bularning ichida hech biri zakaz emas. Bu yerda o'sha katalogimizning so'nggi betlarida berilgan chegirmada kelgan mahsulotlardan zakaz berganmiz. Ya'ni bizda 68900 so'mga bitta gerdilya dusha, bitta zubnoy pasta va bitta qo'l krem olish imkoniyati bizda berilgan katalogimizning eng so'nggi varoqlarida va biz uchala naborni 68900 so'mga olish imkoniyatiga ega edik va biz aynan shu imkoniyatdan foydalangan holatda zakaz urganmiz. Asosiy zakazimiz faqat shu nabordan iborat, chunki katalogimizda men xohlagan, men kutgan tovarlar bo'lmaganligi uchun. Hozir biz bu yerda nechta nabor urganimizni ko'rib chiqamiz. Bizda har bitta mahsulotdan yoki bundan yoki bundan 5 tadan urish imkoniyati mavjud. Agar biz bu nabordan 15 tagacha urishimiz mumkin edi, chunki gerdilya dushamiz 3 xil, qo'l kremimiz turi 4 xil edi, zubnoy pastamiz esa 2 xil edi. Shuni hisobiga biz 10 urishimiz mumkin ekan, chunki zubnoy pastamizning turi 2 xil ekan. Zubnoy pastadan 15 ta urish imkoniyati bizda mavjud emas, menimcha shunaqa bo'lsa kerak. 10 ta urish imkoniyatiga ega edik. Biz hozir nechta urganimizni bu video orqali ko'rib chiqamiz. Bitta gerdilya dusha, 2 ta gerdilya dusha, 3 ta Discovery seriyasidan Gollywood orzusi deb nomlangan juda ham xushbo'y gullar ifori kelib turuvchi, aynan hozirgi vaqtda, ya'ni yoz bahor fasllarda duş uchun gellar juda ham ko'p ishlatiladi. Bu yerda esa yana Discovery seriyasidan Castariki gerdilya dushasi gullar ifori bilan juda ham xushbo'y. Bu yerda mana ko'rib turganingizdek 6 ta gerdilya dusha zakaz uribmiz. Ya'ni biz 6 ta nabor zakaz uribmiz, agar tagida yana bironta chiqmasa. Endi bularni zubnoy pastalari, ya'ni tish pastalarini olamiz. Bu yerda mana bu yerda lichebni o'simliklar tarkibida o'simliklar yog'idan tashkil topgan tish uchun nima deydi, davolovchi tish pastasi. Bu yerda esa tishlarimizda hidlarni ketkizib, tishlarimizdan xushbo'y hid kelib turishini ta'minlovchi Optifresh zubnoy pastasi. Bu zubnoy pastamizni juda ham ko'p nima vazifalari bor, faqatgina xushbo'ylik bermaydi. Asosiy vazifasi o'sha tishlarimizdagi hidlarni yo'qotib, hidlarini o'rniga xushbo'ylik berib turadi. Asosiy vazifasi, lekin juda ham ko'p tishlarimiz bilan vazifalari mavjud. Hozir bu yerda bizda nechtaligini ko'rib chiqamiz. 6 ta naborimizga bizga 6 ta tish pastasi kelish kerak edi. Bu yerda 5 ta, mana bunisi bilan mana 6 ta. Aynan freshidan 4 ta uribmiz, lichebnisidan 2 ta uribmiz. Naborimizni tish pastalari bular. Endi bizda naborimizda yana qo'l kremimiz bor edi. Qo'l kremimizda esa 4 xil qo'l kremdan bizda xohlaganini tanlab olish imkoniyati mavjud edi va biz mana hozir ko'ramiz, qaysi qo'l kremlardan olibmiz. Bu yerda vanilin iforini beruvchi juda ham xushbo'y va namlantiruvchi qo'llarimiz uchun maxsus qo'l kremimiz. Menga aynan bu qo'l kremini, sovunini ham qo'l kremini ham hidi juda ham yoqadi. Shaxsan hidi yoqqani uchun, o'zini ishlatib ko'rmaganman, lekin hidi yoqqanligi uchun 3 ta xarid qildim. Ya'ni 3 ta naborimi qo'l kremi aynan shulardan iborat. Juda ham xushbo'y
Qo'l kremlari. Bundan tashqari bizda yana yaqinda juda ham ko'p bo'lmadi, yangi gullar ifori bilan qo'l kremimiz chiqqan. Bundan ham mana 2 ta zakaz berganmiz. Naborimizni 2 ta qo'l kremi bunisidan iborat ekan. Va yana bizda 6 ta nabor edi bizda. 6 ta nabor bo'lganligi uchun, yo'q, 7 ta nabor ekan naborimiz. Mana bu yerda mana yana bitta gel-jela dushamiz bor ekan. Shuni hisobiga bizda hozir 7 ta nabor bo'lish kerak. 7 ta gel-jela dush bo'ldi. Bu yerda mana yana bitta zubnoy pastamiz bor ekan. 7 ta zubnoy pasta bo'ldi va qo'l kremimiz ham vanilinlidan 3 ta, yangi qo'l kremimizdan 2 ta, 5 ta va bizda assorti bo'lib har xiladan turishligi uchun mana bu ikkalasidan ham Love is in the air gullar atirgul iforini beruvchi hamda sitrus apelsin iforini beruvchi qo'l kremdan ham bittadan urib qo'ydik, chunki bizda assorti bo'lib mahsulotlarimiz ichida mana klientlar uchun har xil bo'lib turgani juda ham yaxshi. Bularni to'g'risini aytsam, hidini uncha bilmayman, lekin mana bunisini hidi menga shaxsan o'zimga unchalik yoqmagan, shu uchun bittagina urdim. Bunisidan ham bittagina shunchaki assorti bo'lish uchun urdik. Endi bizda yana katalogimiz o'sha so'nggi listoklarida, ya'ni varoqlarida chegirmada kelgan mahsulotlardan sovunlarimiz bor. Ya'ni sovunlarimiz, bu sovunlarimiz odatda 15 ming so'mdan xarid qilib yurgan edik, lekin bu katalogimizda shunday imkoniyat berildiki, katalog narxi bilan 60 ming so'mga, ya'ni 59 900 so'mga biz 5 ta olish imkoniyatiga ega bo'ldik. Agar biz bir dona xarid qilsak, 25 ming so'mdan keldi, chunki chegirmasiz narxda keldi bu katalogimizda, lekin biz 5 ta xarid qilsak, 5 tasini 60 ming so'mga katalog narxi bilan olish imkoniyatiga ega bo'ldik. Va men aynan mana shu vanilin iforini beruvchi juda ham yoqqanligi uchun bundan 2 ta xarid qildim. Va aytib o'tganimdek, assorti bo'lib, chiroyli bo'lib turishi uchun har biridan bittadan zakaz berdik. Bundan tashqari bizda 60 bonus bal zakaz urishimiz kerak edi. 60 bonus bal zakaz urishimizga 3 bal yetmayotgandi. Bizda onlayn eksklyuziv takliflarimizda bolajonlar uchun tish pastasi 23 ming qancha so'mdan ham ichki narxi bu. 23 ming so'm katalog narxi emas. To'g'ri, ozgina qimmat, lekin balimizni to'ldirishimiz kerak edi. Yana nimadir urishim kerak edi. Nima urishni bilmadim va onlayn eksklyuzivda aynan mana shu tish pastasi turgan ekan. O'zimda shaxsan o'zim bolalarim shu tish pastadan foydalanadi hozirda, lekin ularniki bor. 23 ming so'm hozirgi vaqtda ichki narx juda qimmatlik qiladi bolajonlarni tish pastasini, chunki grammi ozroq, lekin iloj qancha bal to'ldirishda nima deydi, tezroq zakazni tugatish uchun majbur bo'ldim. Сразу o'sha onlayn eksklyuzivdan shu bittagina tish pastasini qo'shib qo'ydim. Bundan tashqari yana bir narsa, o'tgangi katalogda birinchi shagdan, ya'ni o'zim qaytadan a'zo bo'lib qayta ish boshlaganimda birinchi shagimga Zevan seriyasidan 5 tasi bitta, ya'ni 5 ta funksiya, 5 ta vazifa bajaruvchi Zevan seriyasidan Vandellash tushi birinchi shagimga sovg'a sifatida 15900 so'm kelish kerak edi. Lekin o'tgan katalogimizda skladda tushimiz mavjud bo'lmaganligi uchun tushimiz bizga kelmagandi, faqat balzami o'zini olgandik. Shu uchun mana ikkinchi shagimizni, ikkinchi zakazimizda bizni o'tgan katalogimizda shagimiz uchun kelishi kerak bo'lgan tushimiz 15900 so'mga 3 bonus ball evaziga keldi. Va bizda ikkinchi shagimiz uchun kompaniyadan ikkinchi qadam sovg'asi sut va asal seriyasidan, Milky Honey seriyasidan shampun hamda krem для душа. Bular bizga ikkinchi shagimiz uchun maxsus kompaniyaning shag sovg'asi, ya'ni 30900 so'mga sovg'aga keldi. Azizlar, men hech qachon bunaqa o'tirib olib videoga olmagan edim, lekin videoga oladigan stolim ham band. Bundan tashqari hozirgina ishdan keldim. Shu uchun to'g'risi iftorlik payti bo'lib qolayotgan uchun iftorlikdan keyin to'g'risi yoqmaydi. Shu uchun video olib o'tirib nimadir qilish, shu uchun iftorlikdan oldin olishga qaror qildim. Mana bizni keyingi 6-katalogimiz. Shu narsani men aytib o'tmoqchiman.
Katalogimizda xatolik ketgan, ya'ni katalog nomer 5 yozib qo'yilgan. O'tgan safar men 6-katalogimizni video qilganimda, aynan shu katalogimizni video qilganimda yodim ahamiyat bermabman, chunki yaqinlardan beri bilyapsizlar, unchalik katta zakaz olmayapman va aflem bilan unchalik avvalgichalik qattiq shug'ullanmayapman. Shu uchun katalog nomerga ahamiyat bermay qolibman. Katalogimizga nomer 5 deb yozilgan, lekin bu aslida 6-katalogimiz 25-apreldan 14-mayga qadar amal qiladigan, lekin nima deydi, pechat o'rnatganda katalogda nomerida xatolik ketgan. Biz 5-katalogimizni video qilib bo'lganidek, 6-katalogni video qilganda bu yerga qaraganmanda men 5-katalog deb nom berib video chiqarib olganman, lekin bir obunachimiz nima deydi, juda ham yaxshi kuzatarkan kanalimizni, o'tgangi safargi videoyizdan 5-katalogida buni ham 5 yozibsiz degandan so'ng anglab qoldim, lekin katalogga qarasam mana ko'rib turganingizdek 5 yozilgan, lekin bu aslida 6-katalogimiz. Bu yerda pechatda ozgina xatolik ketgan har bitta katalogda va katalogimiz videosini chiqarganman, juda ham yaxshi, lekin listoga ozroq, ya'ni mahsulotlar ozroq kelgan. Azizlar, bizi 5-katalogdan urgan ilk zakazimiz 60 bonus ballik zakaz bu yerda. Ya'ni biz bu katalogimizdan o'zimiz qayta a'zo bo'lgandan so'ng 2-marta zakaz urishimiz va bu bizi 2-zakazimiz. Bu yerda bizda aytib o'tganimdek 6-ta nima deydi, katalogimizda kelgan yaxshigina chegirmalar bilan nabor 68900 so'mga, mana ko'rib turganingizdek 4-ta Gollivud orzusi, 3-ta Costa-Rica Gelsinger dushasi, ya'ni 7-ta nabor, mana 3-ta vanilya iforini beruvchi qo'l krem, 2-ta gullar iforini beruvchi, 1-ta apelsin iforini beruvchi va 1-ta atirgul iforini beruvchi qo'l kremimiz. Bu yerda zubnoy pastamiz ham 7-ta, gelzila dushamiz 7-ta, zubnoy pastamiz 7-ta, qo'l kremimiz ham 7-ta. Va o'sha aytib o'tganimdek katalogimizda 5-ta olsak 60000 so'mga kelgan sovunlarimiz yangi moment seriyasidan va balimizni 60 ball qilish uchun onlayn eksklyuziv takliflardan olgan bolajonlar uchun shpasta va birinchi agimizga o'tgan safar skatov yo'q bo'lgani uchun kelmagan tushimiz qo'shimcha ravishda kelgan va bizda yangi 7-katalogimiz va bizni nimalar zakaz qilganligimiz haqida nakladnoy pechatimiz. Azizlar, 5-katalogimizdan o'zimiz nomimizga shaxsiy bo'lgan zakazimiz shundan iborat edi va albatta zakazlarimiz yoqqan bo'lsa bitta like tugmasini bosib qo'yasizlar va keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, doimo sağ olaylar.